Şu yigitte ko'ning bormi? Yakshanba kuni men uyingizga suvchilarimni jo'nataman, siz rozilik berasiz. Tushunarlimi? Bir joyda yashash, bir joyda ishlash azob bo'lsa kerak menimcha. Qiz bola degan uyda o'tirmaydimi? Nima qiladi shuncha erkaklarning orasida aralashib, to'g'rimi? Yaxshi hayot kechirishni istasang, ishla, eshitdingmi? Sayyora Abdiyeva, 19 yosh. Bu qizni 2 kundan beri topolmayapman, uyga kelmayapti. Yordam beringlar, yordam beringlar. Yop og'zini. O'chir dedim. Sotuvchi bo'lib ishlamaganman-u, lekin qiziqaman. Savdoda birgina qiziqishni o'zi yetarli emas. Har xil odamlar bor. Bizda dam olish kunlari yo'q. Savdo kechqurun soat 10 gacha, rozimisan? Xo'sh. Agar ish haqini kelishsa, mayli. Boshida 1 million oylik. Yeb ichish, yo'l kiri alohida. Keyin ishingga qarab qo'sh beramiz. Rozimi aka? Aka, ochig'ini aytganda, Adham yaxshi bola, ishonchli yigit, halol, pok, yana yetmaganiga. Maktab paytimizda jih hisob kitobni yoravorardi. Esingdami? Ha. Biron nima bo'lsa, o'zing javob berasan, Mardanboy. Tushundingmi? Bo'ldi aka, bosh ustiga. Ertalab soat 8 da do'konni ochish kerak. Bo'ldi, xo'p. Rahmat aka. Ketishim mumkin. Qani, yuraq. Salomatmisan? Birinchi oyligim bor, yuv beraman. Tabriklayman. Bo'ldi, bo'ldi. Yuvish qochmaydi. Asosiysi ish bitdi-ku. To'g'ri. Eshitaman? O'rtoq mayor, sizni so'rab kelishibdi. Kim? Shahzoda Rahimova, tanishingiz ekan. Ha, Shahzodami? Ichkariga kirting yonimga. Tanishingizning yonida shaxsini tasdiqlovchi hujjat yo'q ekan. Shundaymi? Qonun hamma uchun barobar. Go'shayni bering. Xo'p, hozir. Mana. Rahmat. Alloh sarvinoz yaxshimisan, o'rtoq? Seni ko'rgani kelgandim. Qalaysan, shahzoda yaxshimisan? Yaxshi. Kutib tur, hozir o'zim tushaman. Bo'pti. Xo'p. Zayn aka? Oo. Charchamayapsizmi? Rahmat. Dalam ko'rmaysizmi? Dadangiz mana yonimdagi qatorda. Xo'p, rahmat. Xo'p. Ye, dada, shu yerda ekansiz. Bu ahamiyat bermayman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'sha ketgancha endi kelyapsanmi? Ha, sizga yaxshi xabarim bor, dada. Qani,
Yapım. İşlilikçi. Mavuşla. Verin. Ano, ortağımı korup kalıyordum. Hoş. Bazar aldı. Bilseyiz eğer dokan var idi. Aha. O şehirge satıcılık keşke çakırdı. O hocayın ne aldı gikirdi. Gaplaştı. Keyin meni çakırdı. Zendeke. Bop yete kurşamız eke. Mayli mayli. Hop. Çerçeve. Hop sağ ol olayım. Yaxşı boriler. Gaplaştım. Ertadan işke çıkıyor dedi. Kızık. Bu... Şu zamanda hem iş tabiş asan bu kaptı da. Bu egeç kim eken? Egeçsi? O şehirde bilseyiz eğer. Aşkana var. Hoş. Yaşı adam. O şu aşkana bilen dokanını kocam. Evvelge 1 milyon aylık dedi. Yevi içiş aşkana'nın hesabıdan eken. İyi. Eğer uzumu kursatsam keyinçelik yine aylıkim kurtarırlarken. Şunda yağlı cayına ham egeç bulmadı mı? Bu aylıkı yaşı diyebsen, avukat yap tekin diyebsen. Kanakı şeker uzun. Bu şey satıcılık. Bu şey dokanda satıcılık kılaman. Hmm. Rahmat. Sarun ozunu çakırsa bular mıydı? Sizde gapim borligi uchun ularni chaqirib o'tirmadim. Xafa bo'lib qoladimi deyman-da. Aka, qorni och qolsa menga qo'ng'iroq qiladi. Cho'dan qo'y. Ja bo'lmasa ketishda biror narsa olib ketamiz. Bilmadim. Qani ol, sovumasdan ichib olaylik. Sizda muhim gapim bor deganmiding? Ha. Xo'sh. Nima gap edi? Xo'sh, Sarvinoz Tolipovna bilan munosabatlaringiz jiddiymi? Bilasan-ku. Agar jiddiy bo'lsa, Sardor ukasini uylantirishayotgan ekan. Astoydil harakat qilsangiz, rozi bo'ladigan. Endi Abdulla Sen Sarvinozdan yaqinsan. Nimagadir mendan o'zini olib qochyapti. Tushunarli. Men qo'limdan kelgancha harakat qilaman. Qizam, astoydil harakat qiling-da. Uyatchanligingiz pan beradi sizni. Uyatchanligingiz deysanmi? Men chunki unga jentelmenlik qilyapman. Qiz bola yumshoqroq bo'lish kerak ukam. Qarang, biz bilmagan ekanmiz shu narsalarni. Ha. Xullas shunaqa gaplar Shahzo. O'zingda nima gaplar? Rasm bormi? Rasmini nima qilaman? Boshimga yuramanmi? Qo'ysin-chi, aldamagin. Aldamayapman. Qanaqasiga rasm bo'lmaydi? Bitta joyda ishlab turib, o'rtoq. Qani ko'rsatchi? Bo'l, bor. Aniq bilaman. Bo'lishi mumkin emas yo'qligi. Qani ko'rsat? Bo'pti, qarab ko'raman. Agar bo'lsa, ko'rsatishim mumkin senga. Bilasanmi, u hozir menga shunchaki uylanadigan qiziga qaragandek qarayapti. Keyinchi? Ha, mana. O'o. Kelishgan yigit ekan-ku. Rosa omading kepti. Hamma yigitlarga o'xshagan odam. Hecham chiroyli yigit ekan, menga yoqdi. Shahzoda, u hozir menga shunchaki uylanmoqchi bo'lyapti. Ertaga men uni xotini bo'laman, tasavvur qiling. Bir joyda yashash, bir joyda ishlash azob bo'lsa kerak menimcha. Ha, nima qildi? Nima qildi? Keyin boshlanadi. Hammadan qizg'onib, janjal. Bizning ishni bilasan-ku, erkaklar bilan. O'rta. Shu yigitda ko'ning bormi? Yo, inson sifatida yaxshi odam bo'lish mumkin, lekin turmush o'rtoq sifatida qabul qila olmasam kerak menimcha. Ol shirinlikdan yegin. Senga qolsa hozir faqat shu mavzuda gaplashmoqchisan. Ha, mayli. 2 yosh baxtli bo'lsin. Ol, ol. Shahzoda. Ey, o'zing qalaysan? Oiling tinchmi?
Qiz, yarım tungacha yurishlaringni yig'ishtir. Seni bo'yningda ijaraga beriladigan 6 ta kvartira bor. Sizchi, siz nima qilasiz? Ho, darroq sizmish. Sen yesang-da yotsang, to'g'rimi? Men ishlarim bor. Bizga yana 8 ta kvartira qo'shildi. 8 ta? Kimniki? Ishing bo'lmasin. Xullas, 6 ta kvartiraga ijarachi topasan, olib borasan, oxirida tozalaysan, tushundingmi? Puliyam o'zimga qoladimi? Har bitta kvartiradan 10 dollari seni ulushing. Xohla 60 dollarga topgin, xohla 70 dollarga qo'ygin ijaraga. Menga 40 dollar bersang bo'ldi. Uyog'i seniki. Sizga 8 ta kvartirani kim berdi, oyi? İşin bo'lmasin. Tanishlarim. Alo. Assalomu alaykum. Ha, shaharni qayerdan kerak sizga kvartira? Ha, ha, bor, bor. Bizda kecha kunduz beriladigan kvartiramiz bor. Nechi kishisizlar aka? Atxam. Hmm. Ertaga ishga borasan. Ertaroq kirib damingni ol, xo'p? Mhm. Do'kon egasini oshxonasi bor deganmi-di? O'sha yerdan biron bir ish topilmasmikin? Ey xotin, nimalar deyapsan? Ey qanaqa ish? Avu do'kon bo'lsa, oshxonaga o'xshab ko'p odam kirmaydi u yerga. Ish emish. O'z aslida birorta firmaga kompyuterchi bo'lib ishga kirmoqchi edim. Hmm. Topa olmadim. Keyin oyi. Har doim ishimga aralashavermang, yosh bo'lamasman-ku. Nima? Ha? Ey bola. Onang bilan qanday gaplashyapsan? Atxam. Atxam dedim. Mayli dadasi, qo'yavering. Ey o'zi, hammasiga sen aytdorsan. Sen erkalating bo'ladi. Bu kechda bilmadim bu bola kim bo'lar ekan. Ey xola, o'zing sabr ber. Sarnos. O't kerak. Keling. Choyimiz bormi? Siz nima desiz? O'sha zahoti yo'q muhayyo qilaman. Faqat ayting. Rostami? Rosta. Unda aytaman. Bilasmi Sarnos? Avval mana shu shirinlikni birga yeb, keyin kelajak hayotimizni ham mana shu shirinlik kabi o'tkazishni xohlayman. Butun umr. Agar siz xohlab desiz. Siz uchun hammasiga roziman. O'tkir aka. Sarnos. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Choyimiz bormi? Choyingiz demoqchi edim. Yo'q. Bugun choy damlamadim. Tinchlikmi? Agar choy damlagan bo'lsangiz, mana bu shirinlikni birga baham ko'ramizmi degandim. Yo'q, rahmat. Bugun shirinlik yegani vaqtim yo'q. Ertaga ertalab hisobotlarni topshirishim kerak. Ishlar qalashib yotibdi. To'g'ri. Nima? Abdulla. Qayerda demoqchi edim. Ko'ryapsiz-ku? Xonada yo'q. Ha? To'g'ri, to'g'ri. Mayli. Yaxshi bo'ling. Izim qursin. Hammasi joyida. Bu sizga. Rahmat. Yaxshi ishlang. Mhm, siz ham.
Rahmat. İmlo xatolari biram ko'p. Voy ana ahmoni qaraylar. Tillaga burkanib kelishini. Ko'rgazmaga kelyapman deb o'ylayotgandir-da. Nimasini aytasan? Menga qara. Namuncha tikilib qoldilaring, bor yo'g'i bir qiz ekan. Boyvachani qizi. O'zichada. Men ham shunaqa deb o'ylayman. Qo'yurasan. O'zini Misr qirolichasiman deb o'ylayapti shekilli. Hammasi yasama. Mayli, qo'yaver. Salom qizlar, salom. Yaxshimisiz? Salom. Yaxshimisan, yaxshi keldingmi Dibonajon? Rahmat. Jinoyatlar asosiy jinoyat va ijtimoiy xavflilik darajasiga ko'ra ijtimoiy. Sarvinozxon. Assalomu alaykum. Ke. Va alaykum assalom. Qolmang endi. Salomlaysiz. Yaxshi. Qanaqani chiqar, chiqar. Hammasi. Qo'shmasdan barini ketma-ketlik bilan. Aha. Ha, tinchlik, tinchlik. Tushunmadim, nimani nishonlayapmiz? Stajyorimizni tergovchi bo'lganini-da. Nimani bo'lardi? Shunga shuncha narsa olib kelish kerak. Nima? Sizni shirinlik yaxshi ko'rishingizni bilamiz-da. Qarang. Mana bu sovg'a maxsus mendan sizga. Nima bu? Bu o'q. Bilasizmi? O'z nishonini to'g'ri topish uchun mendan sizga sovg'a. Qalay? Ey xudoyim, shunaqa ham xunuk sovg'a bo'lar ekan-da. To'ppa. Xabar kalit partizga osib qo'yasiz, mayli. Hali kel. Rahmat. Kimga? Xo'sh. Rahmat. Anu stoldagilachi ko'z bilan yeb qo'yi deyapti. Kim? Anu burchakdagi stolda o'tirgan yigitlar. Voy. Hay endi. Yeb qo'yadi-da. Boshdan oyoq tillaga burkanib olgansiz. Ha. Qanaqa tilla? Men doim o'zi shunaqa yuraman-ku. Sayyor. Ha. Sir bo'lmasa hozir nima ish qilyapsan? Ha, maklerman. Uylarni olib sotish bilan shug'ullanaman. Keyin zo'r beraman. Yomon emas. Juda. Qoyil. Havas qisqa arziydi-da qizlar. Ha, endi onakasi. Nimasini aytasan? A, onakasi. Onakasi shu yaxshi. Shunaqa. Jami jinoyatlar soni bo'yicha topshirilgan arizalar soni 2-4 kelmayapti. Boshqatda hisoblash kerak. Sarvinoz. To'y boshlab qo'yibsizlar. Ha. Ukamni uylantiryapmiz. Bizga nima xizmat? Yo'q, rahmat. Qanaqa xizmat bo'lishi mumkin? O'sha kunlari tinch bo'lib tursa bo'ldi. To'yni qachonga belgiladinglar? Yakshanba kuni Fatiha to'yini o'tkazib yuboraylik. Keyin ma'lum bo'ladi. Menimcha, bir oyning ichida to'y qilib yuborsak kerak. Yaxshi. Bizning to'yimiz qachon bo'ladi? Nima? Siz o'ylanavering. Meni shoshadigan joyim yo'q. Yo, Sarvinoz. Bekorlarni aytibsiz. Bizning to'yimiz bir kunda va birga bo'ladi. Fozilov, ichib olganmisiz? Yo'q. Men ichmayman-ku, bilasiz. Xullas, yakshanba kuni men uyingizga sovchilarimni jo'nataman, siz rozilik berasiz. Tushunarlimi? Marhamat. Ey, kimgacha xarakteringizni ko'rsatmang. Tushunarlimi? Men sizni yaxshi ko'rganim uchun, sizni bilganim uchun uylanmoqchiman. Agar to'ydan keyin ishlatmaydi deb o'ylasangiz adashasiz. Birga kelib ketamiz ishga ham, birga ishlaymiz. Sizni yoqtirmayman. Tushunasizmi, yo'q o'zi shuni. Ey,
Az yine bu seyem, az yine bu seyem yoktırmışsınız mı beni? Ne maksam yok aman, ne maksam yok aman. Ha? Ucarlık şeyiz. Yana gelip gelip anavı Abduval'ını maşinesi götürüp getesimi beni oldum da kuz oldum da ya. Sarunoz, menem. Erkeğim an. İş anayım menge. Sizini boşumda götürüp yuramam. Ne geçirmeysiz? Ne makalayı yana? Ha? Ne makalayı? Hamı yok mu? Ha? Hamı yok mu? Hazır. Kim? Kim kere? Siz keresiz. Assalamu alaykum kere. Aleyküm assalam. Hazır siz bilan telefonda gaplashgan yigit. Men bo'laman. Ha, yaxshi, yaxshi. Keling, sizni kutayotgandim. Oy. Uch kishimisizlar? Bizni izladingmi? Aha, ko'zimga tanish ko'rinyapsizlar. Nima gap, tinchlikmi? Eslolmadingmi? O'tgan gal o'ynashchingni olib kelib, bizga tuhmat qilganing esingdan chiqdimi, a, maras? Ha? Hozir. Ol buni. Yordam beringlar. Yordam beringlar. Yopog'zini. O'chir dedim. Pullar qani? Olgan pullar qani? Gapir. Sumkani ko'rchi. Ko'r sumkani. Tipirchilama. Bolalar meni kim bilandir adashtiryapsizlar? Seni adashtirib bo'larkanmi? Yordam beringlar! Mana oldim. Yordam beringlar! Ovozingni o'chir! O'chir ovozingni! Baqir chaqir qilma! Melisaga xabar beradigan bo'lsang, o'zingga yomon bo'ladi. Tushundingmi? Tushundingmi? Qo'yib yuboring. Shundoq bo'ldi. Ketamiz. Oldingmi pulni? Telefonni ham ol. Oldim. Ana u o'ynashchanga aytib qo'ygan. Ko'zimga ko'rinsa, terisini shilib olaman. Tushundingmi? Iflos. Ketdik, diskotekaga boraylik. Bu yer qanaqadir zerikarlimi? Zo'r fikr. Rostdan ham qizlar boraylik. Yo'q, kech bo'ldi. Uyga ketishim kerak. Menimcha Xadicha ham bora olmasa kerak. Ha, Xadicha? Ha, bora olmaymiz. Kech bo'lib qoldi-ku. A, men boraman. O'zing bilasan, bemalol. Ketdik. Shoshma. Suv ichib oldim. Hayır kızlar, görüşəmizə. Mhm. Yaxşı boringlar. Toxta. Hayt kənçə. Kəm bağallar nomidan. Yetədim. Sahi səndə. Yur getdik Samiyə. Kızlar. Sayyor. Maklerman dediğimi boya. Topşin kanaka yakışı mı? Bolat. Haracıtların yukarı gendi. Topşin yakışı yokşuydu. Ben bile işleş kohliysam mı? Nema işlesem boladı mı? Vay. Albatta kohliyim var. Nema işkilişim gerek. Menge kara. Anı kışlamakçı mısın? Ha? Agar iş doğru kese. Keyin pulu ham yaxshi bo'lsa albatta ishlayman. Qani yurchi, o'tiraylik. Bo'lichim qizitma, tezroq gapir, qanaqa ish? Xullas eshit. Men mijoz topaman. Xo'p. Sen ularga borib uyni ko'rsatasan.
Keyin hamma mijozlar ketgandan so'ng, uylarni tozalab yig'ishtirib, bo'ldi ketasan. Hamma xarajatlaring meni bo'ynimda. Undan tashqari qo'lingga 4-5 so'm pul beraman. Bu 4-5 so'm deganing qancha? 4-5 so'm deganim har bir to'ydan 50 ming so'mdan. Hamma xarajatlardan tashqari. Shoshma. Xarajatlar deganing shundir. Yo'l kira bilan yeb ichishingga alohida pul beraman. Undan tashqari 50 ming so'm qo'shimcha pul bo'ladi. Bo'ladimi? Ha, sayyor. Bir oyda nechta mijoz qo'yasan? Ba'zan bir kunda 2-3 ta mijoz. Bo'lmagan payti bir haftada bir marta. Olib qo'yganimiz yo'q. Mana yashab yuribmiz-ku. Bundan keyin ham bir gap bo'lar. Cho'shma. Qanday qilib bir kunda 2-3 ta mijoz qo'yishing mumkin? Tushunmadim. Ishlasang bilib olasan. Xo'p, men roziman. Oyi, kelin tarafga aytib qo'ying. Hech qanday tashvish qilib o'tirishmasin. Sarpa surug'ini ham hammasini o'zimiz qilamiz, kerak emas. Ukang ham xuddi shunday dedi. Lekin o'zini ota-onasini ham orzu-havasi bordir. Bir narsasini qilsin o'zligisi ham. Oyi, shunda ham Guldek qizini bag'ridan yulib beryapti-ku. Ha. Hech bo'lmasa o'g'limga sarpa qilsin. Oy, onami, o'g'lingizning xarakterini qanaqaligini bilasiz-ku. Uncha-muncha narsa yoqavermaydi unga. Undan ko'ra ana o'zi borsin-da, o'ziga yoqadigan narsasini sotib olsin. Ha, men qildim-ku qiziga. Ha, mayli. Olgan bo'lsangiz yaxshi. Fotiha kunini qaysi kunga belgiladinglar? Yakshanbamidi? Ha. Ish qilib, o'sha kuni uyda bo'larsiz. Ilohim, duo qilib turibman. Siz ham duo qiling. Hech qanday jinoyat sodir etilmasin o'sha kuni. Ilohim. Sayyor, bir kunda ham shunaqa rasvo qilib tashlash mumkinmi? Shunaqa. Nima endi har doim shu choyshablarni yuvib dazmonlaymanmi? Hada, nima sen nima deb o'ylaganding? Sayyor, ko'rib o'tirishibdimi? Uyoq buyoqni sal to'g'irlasak yetar. Ey, menga qara. Senga o'zi pul kerakmi? Shu paytgacha-chi, mana shu ishlarni hammasini o'zim qilganman. O'lib qolganim yo'q. Nima, bu tilalarni kimdir olib bergan deb o'ylaysanmi menga? O'zim ishlab olganman. Yaxshi hayot kechirishni istasang, ishla, eshitdingmi? Olana upilisosni. Tozala hamma joyi, yoyilib yotibdi. Tur o'rningdan. Xo'p. Ey. Men zalda bo'laman. Remont o'tashasi ham bor, har xilidan bor. Hech pul atrofida bo'lsa? Kelishamiz-da. Xo'p. Qancha bor o'zi? Ko'ramiz. Avval ko'rish kerak, keyin savdolashamiz. Mana qarang. Uch xonali mana chiroylisi bor opa. Aynan siz uchun mana qarang. Remontlari ham chiroyli ko'rib turganingizda. Balki boshqalarni ham ko'rsam bo'larmidi? Opa, opa, menda siz uchun uylar bor. Keling, yuring gaplashib ko'ring. Avval gaplashib ko'raylik. Hozir qarashmaymiz. Sizning uylaringiz qimmatroq meniki. Qancha arzon bo'lib qolgan. Qarang, ularning remontlari bor. Shahar markazida. Oshxonasining ham remonti bor. O'zichi bu uyni asrab yurgan deb sizga nasib qilgan ekan. Qarang. Narxi qanaqa? Kelishamiz, opa, kelishamiz. O'zi qayerda joylashgan? Mabodo shaxsiy mashinangiz. Yo'q, yo'q. Taksidamisiz? Bo'pti, bo'lmasa taksiga aytamiz, ortimizdan yuradi. Hoy, qizim. Hozir bir daqiqa. Qizim, sen yaxshilab qarab turgin, hozir bir soatda qaytaman. Opa, yuring. Hozir taksiga aytamiz, ortimizdan bo'laveradi. Yuring, yuring. Boshqalarda ham jig'ildon bor.
Ha, bor. Ya. Ha? Nima uchun ona bo'da? Bozorga kelgansizlar? Boshqa qiladigan ishingiz yo'qmi? Ishli bormi? Qiz bola degan uyda o'tirmaydimi? Nima qiladi shuncha erkaklarning orasida aralashib, to'g'rimi? Ha? Vijdonim. Vijdon? Nima vijdon? Ey, aka, alam qilyaptimi sizga? Bizlar bilan-chi umuman ishingiz bo'lmasa, eshitdingizmi? Ey, men ishim yo'q sizlar bilan. Sizlar u men savdo qilayotganda burningizni tiqib kelaverasizlar. Ya, shunaqa ham bo'ladimi? Nima sotib olganmisiz bu joyni? Ha, sotib olganman. Bu meni joyim, bo'ldimi? Nima edi? Ey, boring, boring ayoqqa. Qayerga borish kerak? Bor yo'q, bilaman. Bu ikkaling bozorda egallab olding, ikkinglar. Aka, keling. Jonimga tek ketdilaring hech kimga. Kun bermaysanlar. Erkak kishi ham xotinligi o'xshab mayda gap bo'ladimi? Tovba. Ey, o chertakagini. Ha, olmayaptimi? Yo'qmi? Topolmayapsizmi yana? Shu qizingizni juda ham erkalatib yuborgansiz, oya. O'chir ovozingni. Nima shu payt ovozing yoqyapti deb o'ylayapsanmi menga? Nimaga mendan alamingizni olasiz? Qayg'urdi yuribdi shu paytgacha qizingiz. Ey, yuradida. Sen o'g'il bola bo'lib turib, et tayyorini yeb yotganingdan keyin, ijodimga tegdi ikkalalaring. Ey, bu singling ham ajalimdan 5 kun burun go'rga tiqadi bir kun. Ey, alo. Alo. Hamidjon. Labbay. Yaxshimisiz ukam? Rahmat. Uydagilar yaxshimi? Rahmat. Yaxshi yuribsizmi? Assalomu alaykum, Asrofa. Biz yaxshimiz. O'zingiz yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Yaxshi, menga qarang. Labbay. Sayyora siz bilan emasmidi? Yo'q. Sayyorani 2 kundan beri ko'rganim yo'q. O'tgan kuni telefonda gaplashganimiz bo'yicha qaytib gaplashmadik. Tinchlik bo'lmadi. Bu qizni 2 kundan beri topa olmayapman. Uyga kelmayapti. Xavotir olib sizga qo'ng'iroq qilayotgandim. Kvartirangizda qolgandi-da. Mayli, qidirib ko'raman. Xo'p, mayli, gaplashamiz. Mayli, Sobir. Sobir! Ha? Yur, kvartiralarni ko'rib kelamiz. Tezroq mashinani tayyorla. Ey, yo'q. Men bormayman. Yur dedim senga. Qizim yo'qoldi. Qizingiz necha yoshda edi? 19 yoshda. Qachon, qayerda oxirgi marta ko'rgansiz? 3 kun oldin oxirgi marta ko'rdim. Men o'zim makler bo'lib ishlayman. Qizim ham men bilan birga ishlaydi. Xo'sh, oxirgi marta shu 3 kun oldin mijozga uy ko'rsatgani ketgan edi. O'shandan beri yo'q. Hurmatli fuqaro, siz ichki ishlar bo'limi boshlig'i nomiga ariza yozasiz. Biz shundan keyin darhol qidiruv ishlarini boshlaymiz. Xo'p, aka, iloji bo'lsa tezroq qilaylik shuni. Xo'p bo'ladi. Xo'p. Sayyora Abdiyeva, 19 yosh. Kollejni tugatgan. Hech qayerda o'qimaydi. Onasi Masura Ochilova bilan modellik faoliyati bilan shug'ullanishadi. Nima deysan, ishdaman. O'zim qo'ng'iroq qilaman. Ishdaman. Tashqariga chiqib bemalol gaplashib keling. Uzr. Alo, nima deysan, tez-tez gapir. Xullas, bu qiz 3 kundan buyon uyga kelmaydi. Hozir qizingga aytaman, olib ketadi. Tayyor bo'lib tur. Dorilarni 2-3 kunda olib beraman. Bo'pti, xo'p, o'zingga qara. O'zingni ehtiyot qil. Tezkor guruh tayyor. Ketdikmi? Ketdik. Ketdik. Подъезд. Ha, 3-микрорайонда 3 хонали уй бор, ремонтсиз.
37 000. Ha, 6 mikrorayonda yan bu araka. Orta halette, bemalol kirib yaşasa bo'ladi. 38 000, ha. Mayli aka, o'ylab ko'ring, bemalol gaplashamiz, aytarsiz javobini. Ha, yo'q, men sizga qayta aytayapman aka. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Qaytarib aytayapman aka, 38 000, 6 mikrorayon. Katta tergovchi Sarvinoz Ahmedova bo'ladi. Yaxshi joy. Hop, hop. Yo'q. Aka, yana bir marta aytayapman, yaxshi joy bemalol kirib yashasa bo'ladi. Nega tushunmaysiz? O'ylab ko'ring, yaxshi kvartira. Bemalol kirib yashasa bo'ladi. Anarxiya ham yaxshi. O'ylab ko'ring, xo'p. Keyin gaplashasiz, opa. Aytarsiz javobini. Javobini aytarsiz. Ay, uzr. Tirikchilik. Tinchlikmi o'zi? Tinchlik. Qizingizni xonasi kerak bizga. Qizimni xonasi? Nima qilasiz qizimning xonasini? Bedarak yo'qolgan sizni qizingizmi? Ha. Bizga o'zga xonasi kerak. Biz uni qidirib topishimiz kerak. Voy, tushunmayapman. Siz o'z qizimni meni uyimdan qidiryapsizmi? Meni uyimda nima qilasiz qidirib? Nima meni ahmoq deb o'ylayapsizmi? Hech kim sizni ahmoq deyotgani yo'q. Ahob, nega meni uyimdan qidiryapsiz qizimni? Qizim uyimda bo'lsa men sizga murojaat qilgan bo'larmidim? Bo'ldi qiling. Siz ariza bergansiz. Bizning vazifamiz esa sizning qizingizni qidirib topish. Iltimos, hamma o'z ishini qilsin. Mijozlaringiz bilan keyin gaplashasiz. Agar iloji bo'lsa. Mayli, keyin gaplasharman. Marhamat. Abdulla. Marhamat. Qani kiring. Topsiz agar. Ozod, siz bularni taniysizmi? Ha, taniyman. Tergov bo'limidan. Qizim ham men bilan birga maklerlik qiladi. Mastura Ochilovani ortidan kuzatib o'rnatish kerak. Onasining qo'li bo'lishi mumkinmi? Endi bu ona bola xudoning balasida. Birgina kvartirani ijaraga berishdan shuncha daromadmi? O'sha mijozni qaysi kvartiraga olib borgan? Sayyorani yo'qotib qo'ysangiz, diskoteka yoki qahvaxona yoki tog'lardan topasiz. Qizning telefon raqamiga bo'lgan qo'ng'iroqlarni o'rganinglar. 8-uy, 32-xonadondan noma'lum ayol kishining murdasi topilibdi.